Ben bugün türmeden çıktım. 10 yıl oldu. 10 yıldan beri bir qetemə mengip bakmagan bu yolda mana bugün önsiz, ümitsiz, qarang bir halat ketip baraman. Bilgiri bu yollardan talay qetim mağanım hele hem esimde. Ama o çağda hazırkıdek ümitsiz, qarang halat emas. Belki visal şatlığıda çak boğan yürgümni tezrak kandırış üçün mağrur tabiatlik yuguruk atladek tez mağan idim. Lekin hazır o çağladikdek mağdur yok. Iniğrağı meni iştigrek miniş ündeydigan, yürgümni magnittek özge tatıp durduğan helik sırlıq güç yok. Onu türmenin tamları yepti gitti. Kalbimdeki çeksiz nefret, tügümez puşayman tamamen yepti gitti. 10 yıl. Mana bu 10 yıllık türme hayatı meni yeni baştan adam kılıp yetiştirdi. Bu 10 yıl ilgirki yaşkını bir yigitni turmuşning ısık soğukunu köygen, acayip sergüzeştige, unutulmaz sabak egi boğan pişkan bir kişiye aylandırdı. 10 yıl. 10 yıl degen az gapim. 10 yılda 10 ketim bahar geldi. Ana şu 10 yıl ilgiri tikilgen köçetler bugünkü günde yoğan derahga aylangandı. Ana şu çağda toğulgan boğakla del bugünkü günde başlangıçның 3. yıllıqda okuvatkandı. İşkılıp mendek bir yetim oğlak elinin oğlusu çügümü kirip sanmağandı ben. Bilimen, 10 yıl ilgirki arzu armalla hazır mende yok. O çağla allı kaçan kemezki gitti. Ama bu 10 yıl bana acayip nersine diye kıldı. Bu bozumu turmuşның açık köz yaşı bilen yezilip, çoğunkur tecrübe sabak bütülgen bir kitap. Mana koçamga mı geldim? Söyümlük ayalım bilen. Yak. Onu söyümlük değil olmaydı. Çıkılıp adem sureti şeytan bilen koltuklaşıp mağadagan. Bicara apan daim yolumga qarab turdigan aş tonuş, mehri ıssız koçamga mı geldim? Bu koçidin kichik çığımda boğça isip öttüm. Çoğun boğanda Halimen koltuklap mı öttüm? Şunu sebsiz ki, baxtlik günlerimizin guvachisi boğan bu koçidin keyinki günlerde apamның cinazasını götürüp öttüm. Vapasız Halime'nin çeçini söylep mi öttüm? 10 yıl oldu. Bu koçidin bir qetim ötemedim. Endilikte bu koçi meni to'niy olamı? Ehtimal mahalladagilar meni unutib ketgan yoki meni to'nimaydiganlar ko'payib ketgan. Ana mening uyim. Bir chaqlarda opam shu uydan yugurib chiqib, kulib turib, peshonamga so'yib meni qarshi oladi. Lekin hozir uy yo'q. Bir chaqlarda men mush qoroda dadam bilan opamning quchug'ida turmushning g'amlaridan xoli tatliq uxlagan edim. Keyin dadam qazo qilganda opamning mehri bilan dadasizlik bilinmabdi ekan. Mana bugün bularni intayin cho'nqur his qilyapman. Dada, apa, sizlar qayerda? Bu vayrona qoroda ayni chaqda bir baxtli oila yashagan desa kimmi ishonsin? Tova, men bu hammadan mahrum qoldim. Lekin bu qoroda nima gunoh? Uning hozirgidek egisiz, miskin qilishiga zodi kim sababchi? Ah, Xudo. Apa. Canım apa. Oğlum seni yoklap geldi. Vapasız oğlum qaytib geldi. Ayni çağda ak karını, senin analık kalbini düşenmegen oğlum bugün hemmeni düşünüp yetti. Ağlautam sen apa. Hemmeni düşünüp yetti. 10 yıl oldu ya apa. Sen bilen muhtaç kılıp gelemedim. Kabrengi kelip bir nöbet dua kılamadım. Meni senin ağızların tuttu apa. Ben öz cacamı yedim. Elhamı yavadı ben apa. Sana kağallarım ögün ovadı ben apa. Ben vapasız. Ben eski. Canım apa. Bağrını aslanca. Ben tek azgan oğlumni qaytib bag'riga bossanchi apa.
Canım apa. Mağarayım kıl. Apa. İlgiri gözlerimden aktırgan taram yaş. Emdilikte men adın ekvatıdı apa. Yürügümle ezgen azap. Emdi menin yürügümle ezavatıdı. Beni keçürü apa. Beni keçürü apa. Apa. Canım apa. Ben tuzkor. Ben vapasız. Beni keçirgin apa. Canım apa. Tansı oynamagan ikkimizli qaplıqda. Ben oynashni bilmayman. Mana shu. Ikkimiz birga kelsak qandaq? Tur, o'ynaylik. Bilmayman deb sizga dedim bu. Ahmet'e kışık bırak. Oye Ahmet, chiqinlan tanışvasın deb attaydan sorun hazırlasam, onu mu kaçırıp koydunuz bu? Sorun görmegen undaq mətu qızlarını Ahmet sayqırıca, özünüzge oxşaş oçuq çiçen, şok qızlarını tanıştırıp koysanız bolmasmıdı? Voy, undaq deginizlar Ahmetning hali bekli yuğan. Chiroy undaqken, mijaz bundaqken deb hozirgacha loyiqmi yo'q? Vay adaş. Tansı oynayış ise apamdan sorap kirey deydigan qızlar hazır zamandan qaldı. Yar bolsa şok olsa, bolmasa yo'q olsa degani anlamaganmidi? Ras emasmi Ahmet? Ancha-muncha sorun ko'misimi? Boyaqidek bo'ladi. Sorun ko'migan deb ip kelsam, sizdan dödün qaçqanda qaçdi mana. Toy qilsam bağı. Ayolingning ancha-muncha sorundorchiligi bo'lmasa, qatordan qalasan ag'ini. Onun üstüge Kadir deganning ayoli o'ziga loyiq bo'lmasa bo'lmaydi, ha? Her tarafdan tang yetishgan qiz topsang, mana bizdek taxtib bo'lasan. Shundaq bu, amir. Shundaq bo'lmaydi. Gepingo to'g'ri. Biroq opam Xotinni sen alamsan, opam. Haqiz juya balam. Mush kunlarda bek yasindigan bo'p ketding. Kelin ko'rdiga o'xshamamdan balam. bu miroq emas opa. Undaqda to'yni qachon qilamiz? Kelinimni qachon boshlab kelasan balam? Loyiq topganda boshlab kelmamdim opa. Bu balaniza. Yaxshitirdingmi Sarxacha? Keldingizmi qizim? Uyga kirib o'ltirib turing. Hozirlik kiraman.
Bugün yana avar qıptı mən qızım. Undaq bulamdığan Sarıxaca. Biz yakın qoşnilardan tursak. Qani, o'ltiring balam, o'ltiring. Ahmad, baqqa kirib mevalardan ep chiqqin balam. Bo'ldi Sarıxaca. Meveni keyin yeymiz. Men chiqay. Birdam yerimdam o'ltasingiz bo'lmamdi balam. Hajab aldırdınız-ku, ha? Beka bo'lsam, yana kirina emasmi? Kirib chiqib shuguch bir amalni qilsak bo'ladi. Ems men chiqay. Chiqdingizmi qizim? Kirib turasiz emsa. Nemanda qalayimqan so'zlaysa apa, haqni xijil qilib. Dilingda nima bo'lsa, tilingga shu chiqdi debdikan balam. Qalaymaqan so'zlab nima qilatdim? Assalomu alaykum. Aleykümselam. Nagman. Xolidaning tug'ilgan kuniga jurah bilib boramiz. Bo'ldi adash, men Nurbiyani ilib. Keyin unda mavay. Sen meni bek. Mayli adash. Mening hamroyim bo'lmagandan men maqash turay. Bag'ada ko'rishaylik. Xo'shamiz adash. Xo'sh. Shundaq qilib. Balaning dadasi o'lib ketdi qizim. Shundan bir imonmi shundaq yashab kelyapti men. Ko'ngillarni buzmizlar Sarıxaca. Biz sizlarni yolg'iz qo'yatdiqmi? Yelimi ko'p esqatdingiz. Uyda qiz balaning yo'qligini bilindirmadingiz balam. Men sizdan ming maratam rozi. Sizlar rozi bo'lsizlar, bizmi rozi? Rahmat qizim, rozi bo'lmamdigan, rozi bo'lmamdigan. Ahmet sen canım balam. Ben apa, ben aça. Kira balam. Ay canım apa. Hey, muşaraq degan nemini nemişkim içidigan sen. Jura balam, men seni hujranga akirib qo'yay. Jura, qulvag'in. Men texi seni kemmay qalam degan deb, Osigulni chaqirib olgandim balam. Sen bo'lmasang qo'rqman emasmi? Vay Tez vay qulvag'in, apa. Asigil var da, onun nem var boyda. Qalaymaqan gap qilmay hujranga kirib ket balam. Turdungmi balam? Kela, çay içkin. Ala çay içce. Qandaqroq turibsan balam, beshing yana og'riyotamdi. Azroq. Yoki bo'lmasa bugun ishga bormay, uyda dam olamsan ya. Yo'q apa, ishga bormasam bo'lmaydi. Tönügün Asigul kirib, kirqatlarimni yuyib, chachlarimni tarab qo'ydi balam. O'z qizim bo'lsa-mu, shunchalik qilar edi. Rostlaysa apa. Lekin men gapim o'z davagin apa, qo'lg'im senda. Asigulni boshqa birisiga yotliq bo'lib ketamikin deb ansirayman. Apa, men ish qilmag'ay. Asigul, chiqinglar. Sizni og'ash ketay.
Oğlum, rastını eysan bulatdi. Eğer rastını layıqın bolmasa Asigülge tezdirak gep içip. Ay, layığım mı? Toy kığı mı yok? Oldu mu? Oy, Ekli apa, ben tek ödey. Boldi, özemle töküytey. Kızım bolmagan dikin. Balam, ben kaçangıç bu öyde tikendek yalğız oltırıvermen. Kaçan mı mao menin kilinim, mao menin nevrem demen ha? Allah, nemanç aldırap kettin apa. Kelin degen aman körüsen go. Taz taranıgıç toy tügepdi degen gep babalam. Bundaq jüreyversen Asigül toy qıp ketemikin dep ensireymen. Kimsen Asigül'ün alımen depti. Kaçanlı karısı şu gep. Bu nemi degenin balam? Asigül'dek kızını ammay asmandaki ayını alattın mı? Onun sen yaratmağıdek zaten nehri baken. Kiçikimizden taatip, akisini dep çoğuğan dursak, emdilikte onu alsam, setemez mi? Set buladigan nehri babalam. Bir-biringlarni bilissanglar, teximi yaxshi emasmi? Yaxşimi iştiği. Hoşa adaş. Hoşa. Muştapta qandaq qilishimni faqat bilemedim adaş. Boldigandek yeroz kaçıdıl toyunu kılmamamsa. Buluşnu go boludu. Çırayımı çıraylık. Lekin Hemen bol demez mi? Çırayımı çıraylıkken. Boldigan kızım naz kılıp olturamsa. naz qılıvatqaным yok adaş. Mening o'ylavatqanim Kıneydi. rastını aytsam. Mening zamanға layık yürüydigan qizlarga o'ylangim bor. Ertөгün dost birodarlarimning oldida "Mening ayolim degichiligi bor yerdan o'ylanmasang, u chaqda qataqdan qoladigan gap adaş. Çıraylı qoğandekin zamanı layık kılıp özün yasıvasan bolmadı mı? Undaq deganing bilan o'ltirishlarga moslashib bergidek birasi bo'lmasa, yasab qo'ygan qil ish bitamdi. Qarganda o kız oyun külküyü taz aralashmaydigan o'xshamamda. Voy, tozi bir o'tib ketgan bo'yimijaz degina. Xo'ja, Hoşa, hoş. Assalom Sarıqacha, qandaq ahvollari? Voy voy, Asigül kızım. Kelin kızım, kelin. Bu yoqqa o'ting. Bo'ldi Sarıqacha, ko'nglaklarini tikib bo'lgan, akirib beray deb kirishim. Voy voy. İşcan qo'llaringizga datbamison bolam. Qo'ymi chiroyli tikibsiz bu ko'ynakni. Xudoyim ishchan qo'llaringizga datbamison. Men chiqay Sarıqacha. O'ltirib tamoq yeb chiqing bolam. Tamoq ustiga kirib. Men bu Tamoq yemay ustidan chiqib ketdingiz chiqishim. nemisi? To'xtab turing amsa. To'xtang, to'xtang. Asigül. Bekor ish qilsangiz qanday bo'ladi? Hunar deganni pul topaman deb qiladigan gap. Mana, eningizga sep qo'ying, ha? Sarıqacha bo'ling. Voy qizim, to'xtab turing. Asigül. Asigül.
Sen yok olsan şu alemde Ot mu yaksan yüreğimge Seni oylap gönlüm yerim Yüreğim yaşarmaz Sen ki baksam cananım Yine ümit bağlanmaz Seni unutmadım senin Seni unutmadım senin Bilmey nezrim bilmedim Unutmadım seni Seni unutmadım senin Seni unutmadım senin Bilmey nezrim bilmedim Unutmadım seni Dostlarım yoklar benim Yarenlerim izler benim Dostlarım yoklar benim Yarenlerim izler benim Seni oylap gönlüm Aslında yaxşı oynaydigansiz Halime. Rasma? Ras. Bardım kaya Yaxshimisiz Halime? Yaxshi, o'zingizcha rahmat. Ko'rinmaydi ketdingizku. Nima bog'u? Bir necha qatim telefon qilsam sizni topamadim. Rasma? Ras. Chiqing, sizni aylantirib kelay. Ma'qul. Chiqing o'tiring. Mana nima sen? Meningmi shundoq baxtli minutlarim 10 yilga tegishmagidek qimmatli daqiqalarim bo'lgan edi. Men u chaqda dunyodagi har qanday odamdan boy, har qanday odamdan qudratli bir yigit edim. G'ururim shunchalik ustun ediki, men har qanday kishini o'zimdan ortiq baxtli his qilmaydim. Chunki u chaqda men muhabbat uchun yanayotgan mash'al edim. Mening qalbimga Halima shohlik qiladi. Men uning quli edim. Çünkü o şunçalik chiroyli ediki, onun bilan birga mang'inimda ajoyib bir g'olib tuyg'usi meni asir qiladi. Hech kim mendek baxtli emasdi deb o'ylaydi. Qalbimda sana muhabbat Urg'uydi dilimda abad Muhabbat shirin muhabbat Oyog'im yosh tutar abad Chin sevgim mangu yar sana Vafodor bo'lsan bana Güzel muhabbet sen benim hayatım baktın Yaşlattın muhabbet Gürletken muhabbet sen benim göz nurun baktın Ey şirin muhabbet ey güzel muhabbet sen benim hayatım baktın Yaşlattın muhabbet Gürletken sen benim göz nurun baktın Hayatta varlığın güzel Armenim şahı
şiirin muhabbet hayatım yaşlardan kalbimde sana muhabbet korkuydur dilimde korkuydur dilimde ey şiirin muhabbet ey güzel muhabbet sen benim hayatım yaşnattın muhabbet, köklettin muhabbet sen benim göz nurun baktın ey şirin muhabbet, ey güzel muhabbet sen benim hayatım baktın yaşnattın muhabbet, köklettin muhabbet sen benim göz nurun baktın sen benim göz nurun baktın Balam, Asigülge gepning uchun chiqarib qo'yibdi men. Amdilikda boshqa bir qizga uylensang qandoq bo'lar, ha? Bo'lmaydigan nari bor. Men hech qachon Osigulni olaman demadim. Undaq deganing bilan Asigulning bizga kelin bo'g'isi bor. Bo'lsa bo'lmamdi. Har narsaning o'z xili bilan bo'g'in yaxshi. Tova ma balani. Bo'ldi. Tayyorlig'ini qilaver, bugun tushda boshlab kelaman. Sizni saqlatib qo'ydim, ha? Yaqay. Ahmet, sizga deydigan gapim bor edi. Nimali gap bo'lsa tadmay davring. Opangiz meni bekor chiqisgan deb unamay qolsa qanday qilaman? Bu nima deganingiz? Sizni opam emas, men oladigan tursam, uning ustiga sizning bu turqingiz Qodir ayollardan eshib ketadigan tursa, kimkan sizni bekorchi deydigan? To'ydan keyin o'tinchilardek bo'lib qolsam bo'ladi-ku. Xotirjam bo'ling. Sizni vaqo xonishtakli yasab qo'yayman. Rasma? Ha? Kira. Apa, mehmon keldi. Voy, keldingmi balam? Tinchlik ahvollari. Shu qo'rq o'tding qizim. Voy, Asigül, sizim o'ltiring balam. Bo'ldi Sarxacha. Yordamlashgidek ish bo'lmasa, men chiqay. Birdan o'ltiring qizim. Bo'ldi chiqay. Asigül, balam. Asigül balam. Asigül. Voy, qizim, sen nim bo'ldi? Asigül? Voy xudoyim, nim bo'lgandi bu bolaga? Asigül, ishkinacha balam. Sen nim bo'ldi? Balam ishkinacha. Asigül. Ishkinacha balam. Birdan qaramimni qo'y apa. Xudoyim, nim bo'lgandi bu bolaga? Qandaqroq Almaxon tesh aman Obdan turyotamdilar. turvatmay, xudoga shukri. Asigülni ko'migili bir necha kun bo'pti. Bugun alaydan ko'rib chiqay deb kirishim Almaxon. Necha kundan beri bu bolaning mijozi yo'q-ku, hech bilmadim. Qani choyga baxsizlar? Qani. Apangizga deb qo'ying Ahmet. O'g'il o'ylashga chidimizsa to'yliqni men sizga olsam bo'ladi. Eljob bo'lgan ayollar to'la dard aytib yurmisin. Haqning oldida sat emasmi menga? Xapo'man o'mog'on. Opam undaq degan bilan pul mening yonimda tursa. Siz undaq degan bilan opingiz. Man qarang Halima, cho'nglar degan davirdi. Chiqimdan qo'rqsam sizni olaman deb maydamga uratdimmi men? Sizdek yaxshi jumi. Xotirjam bo'ling. O'zim to'g'rilayman.
Assalomu alaykum. Apa mehmon keldi. Tinch turishdimi? Hech to'llimi? Uy kirsizlar. Uy kiringlar. Qani, mansizlar. Qani mansizlar. Asigül, bo'la qizim, tez choy demla. Bo'la. Ilgari necha yerdan kelgan elchilarga unmay qo'yding qizim. Sen demisanmi? Ko'nglingdagini bilgashga bo'pti dedim qizim. Bu qitim qisi qilib bo'ldigan kishilar. Eliqi Urumchidagi tag'ang Samat bog'i balam. Shularning qo'shnisi Qosim akangninki kichik o'g'liga deb kepti qizim. Hey, ko'zimning uchiq vaqtida qarzimni ado qilatmasam bo'lmaydi. Dadang rahmatlikmi? To'yingni ko'rolmay ketdi qizim. İxtiyoring opa. Sen nima desang, men shu. Lekin men Urumchiga kelsam, sen yolg'iz qanday qilasan? Okamning texnik maktab bitidiganga yana 1 yil bor tursa. Xotirjam bo'l qizim. Sen baxtli bo'lsanglar men rozi, jinim balam. Hozirgacha putqulimning mag'duri bor. Akang maktab bitirib kelgicha o'zimni qamdab ketalayman balam. Undaq bo'lsa deydigan bir shartim bor. Sen ma'qul desang, men ma'qul Voy bo'laman. bo'ladi balam, qani ayta. Men to'y qilib bo'lgandan keyin sen Urumchiga berib men bilan birga bo'lasan. Voy, bo'ladi qizim. Buning yoqdaydigan nari bor? Akang maktab bitirib kelishiga bir yaxlik qilib etib yeningga berib turman qizim. Jinim balam, xotirjam bo'l. Apa? Yaxshi uxlatdilarmi? Yaxshi qizim. Atigan turibsiz-ku. Nadikini apa? Akasizlar, Bo'ldi, men suni men qo'yay. chechib aytay. Men qo'yay, Mang bo'ldi. baysizlar? Men choy Ma'qul tayyorlayman. apa. Balam, Ahmadjanni uyg'oting, choy ichib olsin. Apa, kir yuyotgandilar. Keldingizmi? Akasizlar men yuyay. Bo'ldi qizim, men shu uyda. Bo'pdamisa. Tova Xudoy. Halima, men keldim. Keldingizmi? Keldingmi balam? İşten tushib kelishim. Balam. O'z qo'lingiz bilan o'qishtirib bir lag'man eting-a. Mijozim yo'q. Apa, o'zingning qo'lidan keladigan bo'lgandan keyin Halimani buyurmay, o'zing qilib yotmamsan, ha? Apa.
Ahmet, apamdan yeniga chiqib paranglashib kerak ya. Ma'qul. Apa, Keling balam, keling. ertadan kechgacha uyning ishlarini qilaman deb putlari og'rib ketgandi. Men tutib qo'yay ya. Yo'q balam, siz mushundaq devdingiz, ko'nglim bilakchil yorib ketdi. Rahmat balam, rahmat. Halime, o'rningizdan turing balam. Mana. Ajab bir. Balam, üstіңізге bir нәрсе атыбасыңыз бопты екен. Ахмет қо, әттеген ішқы кеткен. Шондақтымы құлым қошынла көріп қалса, сәт әмәс мұ? Ajab zerikdim. Şu xizmetingizni demisam-ku, sizni yenimdan ayırmaydım. Meni yana bir necha kun g'izosiz qo'ydigan bo'ldingiz. Amal ba tezroq qaytib kelasiz, bo'lamdi? Xotirjam bo'ling. Siz salomatligingizga diqqat qiling. Opamni yolg'iz qo'ymang, ha? Ma'qul hamsa. Xo'sh. Ma'qul, xo'sh. Hanımı. Qizim, sizga deydigan bir gapim bor-di. Ha, davasila. Mundaq gapdi qizim. O'tgan hafta bozorga berib, yonashimda bir ish uchrab qoldim. Qarasam, bir ayol bozorda ish qilib qopdi. Kishilarning deyishicha, xizmat ishi bilan Urumchidan kelgan bir muxbirkan. Tuyuqsizlar kesil qo'zg'ilib qilib, yetib qopdi.
Uning bu yerda hech qanday tonish bilishlari yo'q ekan. Shunga Nima? Onunla biz iyi yo'lali demoqchimi? voy qizim, gapimni bo'lmay turing. Uni shu kunlar yotoqqa oldirgan edik. Lekin operatsiya qilmasa hayoti xavf ichida qoladigan ish ekan. Uydagi pulni Ha? Öydük pul ne? Nimi davatıdılar? Öydük pulun olmaca özüge tuşluk işi var. Bekarı kalgan pul yok. pulni ishiltib qo'ydim qizim. Shu bechar o'limdan qutulib qolsa, albatta savob emasmi? Pul bo'lmasa, operatsiya qilmaydigan ishkan. 4000 ko'y pulni Nimi davatıdılar? 4000 koy. Tova kıldım tova. 4000 koy degen az pul mu? Kayırganda muhbirga yordam qilsam namın chiqamikin deb shohrat parasi qilg'ichi singanlarni yeb uyda o'ltasib bo'lmasmidi? lekin uning hayoti Ha? Haq o'lsa siligi nimidi? Hozir degan bir mo'chaning to'shigidan ming qatim o'tadigan zaman menga biror tal zanjir, biror tal uzuk ep berish kichi demayla. Ha, desala to'yda olgan narsalarni bana qilib bezirib o'ltirib olalar. Albatta, haq ketkichi mankasi yomon bo'larmidi? Uylarga chashqan kirsa yomonlab chiqadi. Shundaq turib, haq yordam qilg'ilish siligi nima hal? voy balam, jinim balam xapolmang. To'xtab turing qizim. Men sizga namaqul bo'lay. Mana uchamdagi kiyimi modadan qolgan ne vaqt? Shundaq turib bekardan haq pul berib yurgani bu xotinning. Endi-chi shu ularman xotinni kilin qilib asla. Shaytonmi yig'i bo'lsa yalayman debgan. Endi bundaq uylarga tushib qolgan Halimaxon yo'q. Voy jinim balam, to'xtab turing. Qizim, men namaqul bo'lay. Oy, Halima, yaxshimisiz? Sari xachamga Urumchidan xat ketgan. Nima? Urumchidan? O'tganda Sari xacham doktorga apagan muxbir ayolning xati ekan. Xat bilan qo'shib pul chekini avatibdi. Pul cheki? 10 ming ko'yliq pul chekidan, pul bilan qo'shib avatgan boshqa sovg'atlarmi bor deyman. Nim bo'ldi Halima? Hang'oy qilib qoldingizmi? Haqiqatan u muxbir Sari xachamning yaxshiligiga javob qaytargan gap. Demisin bir odamning hayotini qutqizish oson gap emas-da. Hay, uyingizda yomonlab chiqdingizmi nima? Yo'qay, ayinib kelay deb. Ma'qul, xo'shamsa. On ming koy pul cheki, bir jup halqa, 2 tal üzük. Ketmesi gerek. Bundaq paydı bacayda herkes ketmesi gerek. Apa? Xush xabar apa? Otasla apa, otasla. Qarasam hiliq muxbir hadimizdan xat kepti. Şuna apamni ko'rib kelishdimmi yoki deb sizlarga bu xush xabarni yetkazay deb kelishim. Quruq bo'lsinmi, muborak bo'lsin apa. Allah mau ishni. Xuddi men qaytirib bering degandek bir muncha chiqimdor bo'pti-ku bu bola. Texi mening tafsiliy ahvolimni so'rabdi. Men go gezgi basammikin deb bunda qilmagandim-ku, ha? Haqiqatan hayotini qutqizib qo'yganlarga xush bo'lib shunday qilganda apa. Shundaq bo'lsa-mu, uning ushaq ballari bor-ku balam. Pul lozim bo'ladi, o'ziga qaytirib berayli. Oppa, qahning ko'nglini qaytirib. Bo'pti, qizim. Bir jup oltin uzukni siz siling, pulning ortiq qismini o'ziga avatib berayli. Oppa, pulni meni xashlab ketadi deb ansirayotamdilar. Yo'qay qizim. Shundaqdimi bu degan xalqning rizqida. Sizlar zodi meni yaxshi ko'rmaydilar. Biroq itimi o'z qizlaridek ko'rib boqmadilar. Bo'ldi balam, bo'ldi. Ahmad kelganda maslahatlashib bir ish qilamiz. Ma gaplar bo'ladi apa, eg'izdirg'ina bat. Men o'jiram kirib chiqay.
Mollamga mas yaxshi, har kimga bas yaxshi degan shu-da. Tova, Xudoyim, tova bu ishni. Bazag'imga o'xshamamsiz qizim. Ha-ha. Uyda zerikib o'ltirg'icha aylanib kiray. Anglasam, oltin uzuk sağanda optab ko'rib yurmasa, chiroyi mush oltin uzukdek sarg'ayib ketamsh. Men mangay. Ulu Xudo uning ko'ngliga insof bergaysan. Qandaq ahvolingiz yaxshimi? Yaxshi, o'zingizchi? Yaxshi, sizni bek seg'indim. Siz qaytib kelgach ko'zlarim teshilib ketadigan o'xshaydi. Men sizni shundoq seg'indim. O'zingizni ko'proq aslang jinim. İşlerim tugitib bo'pla, tezlab boraman. Amal ba tezroq qaytib keling. Sizni bek ko'rgim keldi jinim. Bek seg'indim. Ma'qul jinim, telefonda olsimi birini suyib qo'ying, ha? Bey, qandaq ahvolingiz? Ha? Qo'ni joyda? Ma'qul. Ha. Dal vaqtida boraman. Xo'sh. Ma'qul. Halime, başına tez çıkar.